Ayni vaqtda O'zbekistonda bir qator ko'ngillilar koronavirusga qarshi vaksina bilan emlanmoqda, lekin bu jarayon hozircha ommaviy emas. Shunchaki bu vaksinaning samaradorligini bilish uchun 3-chi faza klinik sinovi hisoblanadi. Vaksina bilan emlanganlar orasida O'zbekiston innovatsion rivojlanish vaziri ham bor. Xo'sh, u emlashdan keyin o'zini qanday his qilyapti? Buni vazirning o'zi muxbirimizga so'zlab berdi. Hozirgi kunda mamlakatimizda samarali vaksinalarni tanlash va ularni sinovdan o'tkazish jarayoni ishchillik bilan davom ettirilyapti. Albatta, so'nggi vaqtlarda mutaxassislar oldida qaysi vaksinani tanlaymiz, qaysi biri samarali va nojo'ya ta'sirlardan xoli degan murakkab savol turgan edi. Chunki har bir sinovning ortida inson va uning sog'lig'i, hayoti turibdi. Hozir to'g'ridan-to'g'ri hamkorlik yo'lga qo'yilgan 3-ta vaksina haqida gapiraman. O'zbekistonda bu o'sha Rossiyaning Sputnik V vaksinasi, Sinopharm kompaniyasining Xitoyni kuchsizlantirilgan virusli vaksinasi va biz mana o'zimiz vazirligimiz rahbariyati bilan birgalikda ishlayotgan rekombinant oqsilga asoslangan vaksinalar. 2 oyda samaradorligini o'rgansak, 2 oydan 3 oyga qadar bularni bir statistik ma'lumotlarini maxsus komissiyaga taqdim qilsak, demak, bu borada davlatimizning qarorlari chiqsa, demak, buni sotib olish yoki bularni olib kelish bo'yicha albatta hech kimni majbur qilish yo'q. Bular shu aptekalarda kim xohlaganda sotib oladigan darajada ko'ngillilarda shu narsani ta'minlab berish bizning mana davlatimizning vazifasi. Shuni biz hozir dastlabki etaplarini qilyapmiz. Dastlabki bosqichda Respublika innovatsion rivojlanish vazirligining 20 nafar oila a'zosi emlangan edi. Jumladan vazir Ibrohim Abdurahmonovning o'zi ham vaksina olgan va u hozirda o'zini yaxshi his etmoqda. Hozir, demak, biz o'zimiz oilamizda rahbariyat 20 dan nafar oilada hech qanaqa nojo'ya ta'sir ko'rilmadi. Ikkinchi doza emlashni amalga oshirdik. Mana bir marta 1 oydan keyin o'tdi, 1 oy vaqt ikkinchi emlashni amalga oshirdik va hozir 250 ga yaqin odamlar emlandi bugun. Ko'ngillilar orasida 10 kun orasida birorta nojo'ya ta'sir hali ko'rganimiz yo'q. Men o'zim ham shu vaksinadan olganman. Mana hozir ikkinchi dozasini ham oldim va birlamchi antitelalarni mana kecha kuni kecha tekshirilganda yaxshigina antitelalar hosil bo'lganligini ko'ryapmiz. Vaksina sinovi talablariga ko'ra bu amaliyotda 18 yoshdan yuqori bo'lgan odamlar qatnasha oladi va O'zbekiston bo'ylab 5000 nafar ko'ngilli jalb etilishi ko'zda tutilgan. E'tiborlisi, hozirgi kunda ko'plab yurtdoshlarimiz vaksina sinovlarida qatnashish istagi bilan murojaat etishmoqda.